Assalomu alaykum, hurmatli Inat brendni kuzatib turgan opa-singillar, aka-ukalar, hammangizga assalomu alaykum. Bizni tovarlar yana yangilandi, o'zgarishlar kiritdik. Marhamat, ko'rsatib o'tamiz. Magazinning ichkarigasiga o'zgarishlar, kelayotgan hayit bayramlar muborak bo'lsin hammangizga. Marhamat, o'zgarishlarni ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, patinkachalar o'zgardi. Qarang, igrushkalarni qop-qopini olib kelib qo'ydik. Marhamat, kutamiz sizlarni bayram oldi. 5 qop igrushkamiz bor, hali ochganimiz yo'q. Xo'sh, marhamat. Tapuchkalarimizni любой xildan bor. Ko'ribsiz. Bu qizil tapuchkamizni 25 razmeridan 36 razmerigacha bor. Rassetkalarni ko'ribsiz. Hammasidan shu razmer. Qarang, tigirovka razmer. Oqcha razmer. Hermes tapuchkalarimiz. Qarang, Turkiya fason. Biz kutgan endi yangilikni ko'rsatib o'tamiz. Marhamat, kelinglar, tomosha qilamiz. Magazinga o'zgarishlar kiritdik. Bismillahirrohmanirrohim. Ro'mollarni tomosha qilamiz. Ro'mollar yangiladik, qarang. Ro'mollarni, hijoblarni, jorjet, organza, xilma-xil ro'mollarni yangilab va magazinga o'zgarishlar kiritdik. Tomosha qilishingiz mumkin. Marhamat, hijobchalarni tomosha qilamiz. Juda ham xilma-xil ranglari, xilma-xil fasadkalari bor. Boy xil ro'molni, hijobni bizdan topishingiz mumkin. Ko'ribsiz. Sizlar uchun mana shu barcha ro'mollarimiz, hijob sharfchalarimiz barchasi sizlar uchun. Ko'ribsiz. Marhamat. Qora rangidan bor. Seri rangi. Juda ham ko'p fasadkalari bor. Ro'mollarimizni tomosha qilamiz. Juda ham ko'p chiroyli ro'mollarimiz bor. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Pachkovni uzukchalarimizni har xildan olib kelib qo'ydik. Tomosha qilishingiz mumkin. Magnitcha deysizmi, boshqasidan deysizmi, uzukcha deysizmi, ignachasi deysizmi, xirsakchasi deysizmi, zajimchasi deysizmi, hammasidan bor. Marhamat, qo'lqopchalarimiz mana hammasidan bor. Magazinni ko'ryapsiz, o'zgarishlarni ko'ryapsiz. Endi bu yo'g'ini sotuvchi opamizdan bu yo'g'ini eshitib o'tamiz. Marhamat. Ana chechen ro'mollarni, hijob ro'mollarimizni chechenka, organza, tigrlar bor. Har xillari bor ro'mollarimiz. Hijob ro'mollarimiz, bu ro'mollarimiz. Ana kala gul, tigr ro'mollarimiz, jorjetta, har xil ro'mollarimiz bor. Ro'mollarimiz bir-biridan chiroyli. Kelishtirib, narxlarni chiroyli qilib beramiz. Kelinglar klientlarimiz uchun. Keling opajon. Assalom, yaxshimisiz? Yog'ingiz yaxshimi? Marhamat. Hayit bayrami oldi. Bemalol aksiya ketmoqda. Chiroyli qilib, go'zal qilib berishga harakat qilamiz. Inovat brend savdo majmuasiga bemalol kelishingiz mumkin. Mana shunday hijob ro'mollarni, sharflarni olishingiz mumkin. Manzilimiz o'sha Jondor tuman Ishonch magazinining orqa tarafi, 5-qator 6-magazinga tashrif buyuringlar.